Muhtaram Prezidentimiz tomonidan ajratilgan mana shu og'ir mahallani aholi tomorqalaridan foydalanish samaradorligini oshirish bo'yicha oqov suvi chiqarilyapti, nasos tarmoq o'rnatilyapti. Mahalla aholisi tashabbus bilan chiqdi. Mana shu elektr energiyani yashil energiyadan foydalangan holda arzon qilish sudlanadi. 100 kW boshida boshlaymiz deb rejalashtirilgan. Hozir bular o'zlari hisob-kitob qildida 150 kW quyosh paneli o'rnatildi. Ertaga nasosda ishlash to'liq shuni qoplaydi. Bundan tashqari kooperatsiya bo'lyapti. Kooperatsiyada demak aholi 230 ta xonadan kooperatsiyaga a'zo bo'lyapti. Hozir 25 gektar kartoshka ekildi. Mana shu yerda 3 ta odam ishlaydi. Nasosda, quyosh panelida, suvni tarqatishda 3 ta odam ishlik bo'lyapti. Bundan tashqari hisob-kitobimiz bo'yicha bir yilda 150 million so'm nasosni svetini qoplagandan tashqari 150 million so'm daromadga chiqadi. Daromad qaychiday qilib aholiga 1 million 2 milliondan aholiga tarqatiladi yil yakunda. Endi mana shu 3 ta odamni aytyapsiz-ku, bittasi nasosga qaraydi, bittasi suv tarqatadi, bittasi mana quyosh panellarini texnik holatini kuzatib boradi. Xuddi shunday. Mana shu 150 million daromadga chiqsa, shuni ichida 3 ta odam bemalol oylik oladi, aholi ham yani yilda oxirida daromaddan ulush oladi. Olsa bo'ladi. Shuning uchun bu tajribani bektashga boshqa mana nasos qo'yadigan mahallalarimizga qilsak bo'ladi. Albatta. Mana yashil energetika, ertaga elektrda pulini kim to'laydi deb bir-biriga solish, uni elektrda pulini o'ndirishga qiyinchilik bo'lmaydi. Hozir xalqimiz, mahalladagi odamlar birlashib mana 150 kilovat quyosh panelni qo'yapti. Bu bemalol mana shu o'rnatilayotgan nasosni ishlatishga yetadi, ortiqchasini sotadi, davlatga pulni jamg'aradi, ham bu yerga ishlaydigan oylik oladi, kerak bo'lsa o'zlari daromad ham bo'ladi. Shuni demak, mana hozir 85 ta og'ir mahallalarimizga muhtaram prezidentimiz ajratib bergan mablag'lar evaziga nasoslar qo'yilyapti. Mahallani sug'orish uchun demak 85 ta mana shu nasos qo'yilgan joyga bu barcha viloyat tashkiloti rahbarlariga, tuman hokimlarimizga topshiriq bo'ladi. Xuddi shunday quyosh panelni o'rnatish chorasini ko'rishimiz kerak. Albatta bu o'zi samarasini beradi. Bitta kichik tarmoqlar bor, ularga beradi. 230 ta aholi tomorqasini to'liq suv bilan qilib qolsa ta'minlaydi. O'zga joylar. Buni ham ko'chat olib kelib bog' qildik buni. Mana chuqurga anor. Endi bog'ga o'zimizga imkoniyat juda